Shu kunlarda Londonda o'zbek madaniyati va milliy taomlari festivali bo'lib o'tdi. Festival ilk bor o'tgan yili tashkillashtirilgan edi. Festivalda O'zbekistondan kelgan oshpazlar tomonidan doshqozonlarda tayyorlangan osh, raqs va milliy musiqa hunarmandchilik mahsulotlari festival ishtirokchilariga taqdim qilindi. Kim davom etadi? Bu festival ilk bor o'tgan yili o'tkazilgan edi. Londonliklar tomonidan va Londondagi o'zbeklar tomonidan juda iliq kutib olinganligi sababli festival an'anaga aylanib qoladiganga o'xshayapti. Bu festivalning ahamiyati juda baland. Bilamanki, o'zbek bu yerda yashovchi o'zbeklarni birlashtirish va kelajakda bundan-da ortiq ko'proq festival qilishlarga undaydi. Bu festivaldan nafaqat o'zbek community deylik, balkim bu yerda yashovchi inglizlar kelib, bu yerda o'zbek madaniyatini, ovqatlarini, taomlarini tatib ko'rishga fursat bor deb bilaman. Bu festivalga ikkinchi marta kelyapman. Menga festival juda ham yoqadi. Madaniyatingiz, oshingiz, to'g'risi bu tadbirga kelishimning asosiy sababi palov yeyish. O'zbek oshpaz ayolini katta doshqozonlar oldida ko'rish juda ajoyib. Tadbirda qatnashishingiz qanday bo'ldi va biroz o'zingizning tajribangiz haqida aytib bersangiz. Men o'zim 5 yildan beri kuxiyada ishlayman. Rostdan ham juda ham qiyin ish ayol kishi uchun, lekin bugun juda ham zo'r komandamiz bor. Birga ishlab, xudo xolasa yaxshi osh qildik. O'shanga boshqa ayollarga ham biza ruhlantirish uchun bugun men ham shu yerda kuxiyada yordamlashaman. Agar biron ish qilgiz qilmoqchi bo'lsangiz, farqi yo'q, erkak ko'proq bo'lsa ham bu professiyada baribir ayol kishi qila oladi. O'zini kuchli tarafini ko'rsatib delegirovat qilsa bo'ladi. Juda ham og'ir narsa ko'tarmoqchi bo'lsangiz, ko'tarmay, erkak kishi qila oladi. Lekin boshqa bunaqa более такой нежный ishni ayol kishi nozikroq ishni qila oladi. Exactly. Barchalaringizga kayfiyatlaringizga Assalomu alaykum. Mani ismim Nodira Abdurahmanova. Toshkentdagi fashion va influencer, fashion blogger va influencer bo'laman. Kim men o'zimni blogim orqali va dunyo qarashim bo'yicha shu hamman o'zbeklarni, chet ellarni shu choponlarni kiyishga chorliman, chaqiraman. Nimaga? Chunki bu dunyoda hozir hamma bir-biriga o'xshab ketadi, lekin bizani o'zbekligimizni bir asosiy nimasi bizani matolarimiz. Bu beqassam, bu baxmal, bu alo baxmal, boshqa narsalar ham masalan bizani boshqa dunyodagi odamlardan ajratib turadi. Festivalda yoshlarning o'zbek laparlarini ishtiyoq bilan ijro etganliklari hammaning diqqatini tortdi. Mana bugun biz Londondagi O'zbekiston madaniyati va taomlari festivalida qatnashdik.
Bu yerda o'zbek kiyimlarini olib kelib namoyish etgan tadbirkor bilan suhbat qilamiz. Endi mana so'nggi vaqtlarda o'zbek milliy kiyimlarida nafaqat o'zbeklar, turkiy xalqlar, balki boshqa xalqlar ham qiziqayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Endi buning o'sha tadbirkorning o'zlaridan eshitamiz. Marhamat, o'zingizni tanishtirib vaqt aytib bersangiz. Assalomu alaykum. Ismim Murjonova Shahnoza. Bitta oydilik kiritib o'tmoqchi edim. O'zbek fuqarosiman, lekin Angliyada o'zi 18 yildan beri Angliyada yashaymiz. Bu o'zbek adreslarini UK'ga keltirishimizdan maqsad rang kiritish, chunki bizda mana kamalakning 7 rangi bor-da, o'zimizning matolarda. Sof o'zimizani paxtalardan, ipaklardan yaratilgan mato. Juda ham yoqtirishadi. Bularda tiniq rang, ko'proq tiniq ranglar, sokin ranglarga kiyimlar mo'ljallangandek ko'p brendlarni. Shunga o'ylagandek, zamonaviy stilda o'zimizni matomizni kiritib xursand hammaligi yoqtirib, rosa ham. Endi mana chetelliklar ham qiziqayapti. Aha. Hozir qanday bo'lgan o'tmishlarga qaraganda qanchalik mana boshqalar ham sotib olish harakat qilyapti. Ha, juda ham qiziqish katta, ayniqsa mana shu festivalni, menimcha festivalni nima deydi, turkisi juda ham katta deb o'ylayman, chunki bu bizani o'zimizni yurtimiz uchun ham juda ham yaxshi-da. Ham bizani kulturamizni o'rganishyapti. Avvalo bizani taomlarimiz bilan jalb qilgan, keyin mana kiyimlarimizni. Hozir mana mehmon do'stligimiz bizga ko'pchilik borib kelganlar oldin bunaqa redka uchrashardi-da, uchratardingiz. Juda ham O'zbekistonda bo'lganlarni, hozir juda ham ichadi. Biz O'zbekistonda bo'ldik, Samarqandda bo'ldik, Buxoroda bo'ldik, Xivada bo'ldik, Toshkentda. Juda ham bizdan ko'p informatsiyalar ichadi-da, xursand bo'lamiz. Endi bu kiyimlar haqida ozgina ma'lumot bersangiz, bu o'zbek milliy kiyimlari. O'zimizni, va o'zimizni milliy beqasam cho'ponlarimizni. Qimmat qancha? Qimmatligi qimmat emas, bu yerda narxi uchun. Bu yerda narxi uchun qimmat emas. Bu XB arzon matodan. Ipak. Yo'q, bu XB. Bu XB. Mana bu yerda ipak matolarimiz bor, lekin bu aynan shu. Qimmat haqida aytsangiz. Narximiz narxi. Narxi 65 funt. 65 funt. O'zbekistonda ham shunday qimmat. O'zbekistonda. Yo'q, O'zbekistonda. Endi bu yerda landan bo'lgan. Yo'q, O'zbekistonda tiktirib yoqqa olib kelamiz. Bu hammasi. Lekin buni chet elliklar ham sotib olishadimi? Juda ham. Juda. Ular kiyadimi yoki shunday o'zbeklarning? Kiyishadi, talab bor, talab bor. Oldin faqat ayollarni kiyimi bilan shug'lanardim. Shu talab bo'lganligi uchun nimaga erkaklarga qilmaysizlar deganda, endi erkaklarga nima qilish mumkin? Faqatgina o'zimizni beqasam cho'ponlar. Shuning uchun cho'ponlarni kiritdik. Endi bu do'ppilar haqida ozgina ma'lumot bersangiz, belgi bersangiz. O'zimizni milliy do'ppilarimiz, Iroq do'ppilari, mana erkaklarimizga atalgan do'ppilarimiz, qalampir munchoq shaklidagi nusxa asli hayotning yangilanishi ma'nosini bildiradi. Bizda har bitta nusxaning, o'zim uncha chuqur ma'lumotga ega emasman, lekin bilaman, har bitta nusxaning ma'nosi bor. Ma'nosi bor. Xudo xolasa mana kirishib, mana shu qalampir munchoqni hayotning yangilanishi deb bilaman. Aziz tomoshabinlar, albattaki bu ishlangan nimalarni har birini o'ziga xos ma'nosi bo'ladi. Buni endi tanishtirib beryapti. Nega buni buncha dunyo rivojlanyapti, yana ham shunday bo'lsa ham bu o'z o'rnini yo'qotmagan bu O'zbekistonning shu milliy kiyimlari, eski kiyimlari. Endi bu qanaqa desam, endi avvalom bu narsa xursand qiladi. Chunki o'zligimizni yo'qotmaganimizni, shu narsani oldin bir yo'qolib ketadigan davrlar ham bo'lgan, lekin hozir shu narsa o'zi do'ppimizdan bilishadi, o'zbekligimizni, alhamdulillah. Oldin qatta bo'lsa ham shu do'ppidan bilishgan, hozir shu narsa qaytib kelyapti. To'xtatib so'rashadi. Qattansan, ko'ylaging yoki choponing rosa yo'qdi, debdi. Keyin o'zi bildiramiz, masalan, bildiramiz ekan. Masalan, biladiganlar borganman, menda ham bor deyishadi. Bormaganlar bo'lsa aytadi, ranglar rosa ham yorqin ekan, rosa yo'qdi. Narxi yuqori demayman. Narxi. Yo'q, lekin bu yer uchun narxi juda ham honest price. Endi mana Afg'oniston va o'zbeklari va O'zbekiston o'zbeklari orasida bordi keldi bor, aloqalar bor. Endi O'zbekiston
افغانستان خلق چون نمه دیماخشن سیز؟ پیامونگز بولسن؟ اینده بزا دوستانا خلق بگمز ده دویما اوترب ترشمزه ارفادتمزه هر طرف لما جده هم بخشن تلمزه هم اوزمزه اینچه منچه افغان اوزبیک ارتاقلارمزه بار اویلوی بارده کلده قلدگن نمه دیمان هممز بیرده مسافرمز لیکن اوزدگمزه هم اوشلب یورمز شنرس قوان تراده اینده که حقا مازگینه معلومات برسنگز جده هم چرایلی من عزیز تماشه بانده کوریابسیزده بلده قلنگیان سوزاناله بونرسه انتیکوار انتیکوار بونه موزیدن بگو التماس قلب منشه اوزمزانه منشنقه نرساله بلن اویلانه بیزشگنلیگی اوچون التماس قلب آب کلدیک شو نرسالانیم کورس تایلیگ بزده اویله گیلمله منشنقه چرای نرساله بلن گوشنکله کلنلانه اویلار بیزتلنده دید این بلن qadimgi an'analar qadimgi an'analar endi gilam o'rnida mana shunaqa ayollar uyda qo'l mehnati bilan hozir mashinalarni tikayapman ayollar o'zbekistonda tikadi rivojlangan juda ham ancha e'tibor berilgan hunarmandchilikka mana bizdan keyingi ancha muncha do'konlar bor o'zimizdan hunarmandlar kelishgan o'zligini mehnati hammasi o'ymakorlik gilam deysizmi mavsuzanalar hukumat tomonidan ham qo'llab-quvvatlanyapti. Juda ham, hozir ham hukumat tomonidan qo'llanib, yo'qolib ketmasligi uchun. Albatta, biz ham UKdan turib o'z hissamizni qo'shmoqmiz. Bundan juda ham xursand bo'laman va faxrlanaman. Aziz tomoshabinlar, mana endi O'zbekistonda hunarmandchilik hanuz ham o'z o'rnini yo'qotmagan va buni rivojlantirish uchun ham hukumat katta hissa qo'shgani aytilyapti. Buni ko'ryapsiz, xuddi Londonning qoq markazida ham buna bu shahobchalarda butun O'zbekistonda ishlab chiqarilgan hatto qo'l bilan tikilgan va to'qilgan bu kiyimlarni ko'rishingiz mumkin. O'zingizni tanishtirib, buna bugungi tadbir haqida aytib bersangiz, buna endi xuddi shunday ismim Bahriddin Chustiy oshpaz ushbu festivalni tashkilotchilaridan biri hisoblanamiz va bu festival yana takroran Londonda va ushbu maydonda bo'layotganidan judayam xursandmiz bu kabi tadbirlarni an'anaviy bo'lishini tilakdoshimiz umid qilamiz o'zbek madaniyati oshxonasi qachonlardir o'zbekiston haqidagi ma'lumotlar qachonlardir o'zbek oshxonasi haqidagi restoranlar butun dunyoda ochiladigan umidimiz bor endi mana o'tgan yil ham festival bo'lib o'tgan bu yerda mana bu ikkinchi yil qanday o'zgarishlarga sabab bo'ldi o'zgarishlarga deganda festival nuqtai nazar doirasida bo'ladigan bo'lsa ayni damda festivalni yanada kengroq tajribadan kelib chiqqan holda ya'ni keng kamrovli qildik o'tgan yili misol uchun deylik kamroq ishtirokchilar bo'lsa bugun ko'proq bu safar ko'proq ishtirokchilar jalb qilingan bu o'tgan yili bitta qozonda bir tonna osh damlangan bo'lsa bu safar 10 ta qozonda 10 xil osh damlandi misol uchun deylik hammasi har xil oshlar tayyorlangan ozgina aytib bersangiz oshlar misol uchun vodiycha choyxona palov qilindi samarqand oshi qilindi undan tashqari toshkent to'y oshi qilindi va londonda yoki bo'lmasa hozirgi kunda dunyoda go'sht yemaydigan insonlar uchun o'sha vegetarianlar deymizmi ana o'shalar uchun ham alohida go'shtsiz osh ham tayyorlandi endi bu o'zbek madaniyatini dunyoga tanitish uchun ayniqsa mana bu o'zbek palovi o'zbek taomlarini qanchalik katta hissa qo'shyapti misol tariqasida aytaman bundan bir 7 yil muqaddam toshkentda 2017 yil o'zbek palovi Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan va juda ham ko'p marotaba insonlar eshitgan va o'sha tadbirdan so'ng bizga shaxsan o'zimga Koreyadagi restoran egasi telefon qilib Bahriddin o'sha oshdan keyingi savdom 3 barobar 4 barobarga oshdi chunki Guinness oshi haqida yoki o'zbek oshi haqida eshitgan odam o'sha oshni tatib ko'rish uchun restoranga tashrif buyurgan koreyalar va undan tashqari bundan 2016 yil sportchilarimiz Rio de Janeiroda chempion bo'lganida
internet tarmoqlarida 400 ming marotaba zikr etilgan. O'zbek palovi esa shu Ginnesda kiritganda 1 million 300 ming marotaba zikr etilgan. Ya'ni umid qilaman, bu kabi tadbirlar ertami kechmi ham O'zbekistonni, ham O'zbekiston madaniyatini va o'zbek oshxonasini tanitishiga va o'zbeklarni o'zbek ovqatlarini tatib ko'rishiga sabab bo'ladigan umidim bor. Nega endi o'zbek deganda keyin palov doim tilga keladi. Doim o'zbeklar palov degan gaplar. Buni endi oldinki festivaldan shunday bo'lganda ba'zilar buni ham aytgan. Har qanday bir tadbir bo'lganda doim palov pishiriladi, pishiriladi degan gap so'zlar ham bo'ldi. Shunda, shunda bizda endi ba'bir o'zbek palovi bu O'zbekistonning nomoddiy madaniy merosining bir bo'lagi hisoblanadi. Endi hozir UNESCOga ham Tojikiston, ham O'zbekiston endi qardosh yoki bo'lmasam do'st davlatlar bo'lganimiz uchun ham Tojikiston, ham O'zbekiston palovni nomoddiy madaniy meros sifatida qo'llanishadi. Endi mana bundan ko'zlagan maqsadlardan biri ham O'zbekistonga sayyohlarni jalb etish, odamlarni ko'proq joyda bordi kelishini tezlashtirish. Ya'ni bu ish beryapti mana shu festival bo'lgandan keyin ko'payib odamlarning bordi kelishlari, ayniqsa O'zbekistonga. Aniq raqamlar haqida menda ma'lumot yo'q, chunki biz bevosita faqat osh qismiga mas'ulmiz va oshxona atrofidagi masalalarga oydinlik kirita olamiz hali. Lekin o'tgan yilgi festivaldan keyin ma'lumot eshitdim. Turizm qo'mitasi tomonidan eshitgan ma'lumotga ko'ra, Londondagi, Buyuk Britaniyadagi sayyohlik kompaniyasi o'tgan yil festivaldan so'ng O'zbekistonga sayyohlarni oqimi bir necha barobar oshganligini aytdi. Mana shuni bilaman xolos. Ya'ni buni ma'lumot tariqasida aytayapman. Buni endi bu turli xil palov bor ekan, osh bor ekan. Bu bular tekin emas, pulga sotilyapti. Shunday, bu pulga sotilishining sabablaridan biri, endi pulga deganda bir ma'lum bir aniq qo'yilgan, nima deydi, narx qo'yib qo'yilgan. Bu asli narx emas bu. Ha, asli narx emas. Bu parkni qoidasiga ko'ra, bu bog'ni hududni qoidasiga ko'ra, agarda bu yerda bepul osh tarqatilsa, volontyorlarning soni ko'payishi kerak. Va qolaversa bu yerni qonunchiligiga ko'ra mumkin emas deb shart qo'yishdi. O'sha uchun. O'shaning uchun biz misol uchun ma'lum bir narx qo'yib qo'yilgan joyimiz bor. Buni endi o'tgan yil tadbirdan palov tegmay qoldi, odamlar saf tortgandi. Lekin bu yil qanday bo'lyapti? Bu yil ham o'shanday bo'lishi mumkinmi yoki boshqacharoq? Bu yil ham xuddi shunday o'tgan yilgidek saf tortilgan. Faqat bu safar biroz tartibli qilganimiz sababli, nima deydi, tajribali bo'lganimiz uchun oshimiz ham ko'proq va navbatni ham to'g'ri tashkil etilgan. Madaniyati va taomlari festivaliga O'zbekistondan bir qancha mashhur san'atkorlar ham tashrif buyurishgan. Hozir sahna ortidamiz.
san'atkorlar orasida kelganlardan Jenizbek Piyazov ham borlar. U kishi bilan biroz suhbat o'tkazib, London haqidagi festival haqidagi taassurotlarini bilib olmoqchimiz. Hozir sahna orqasida biz Jenizbekni qisqa muddatga ushlab oldik. Jenizbek, Londonga xush kelibsiz. Rahmat. Birinchi martami? Londonga birinchi marta keldim. Birinchi tashrifingiz, taassurotlaringiz qanaqa London haqida? London haqida juda ham men uchib kelayotgan paytimda nima bo'lar ekan, qanaqa bo'lar ekan deb rosa o'yladim. Kelgandan keyin ko'ryapmiz mana butun tomoshabinlar zo'r kutib olishdi. Bizning ashulalarimizni raqsga tushib, eshitib, birga qo'shiqlar aytib, men uchun bir kutilmagan voqea bo'ldi. Rostdan ham har bitta san'atkor o'z elida, masalan, meni ko'pchilik taniydi, xalq orasida biladi, lekin boshqa yurtga kelgan paytingizda ko'pchilik tanimaydi-da, tembo'l mana birinchi marta kelib turgandan keyin. Va bu yerda ham muxlislarimiz borligini ko'rib, men juda ham xursand bo'ldim. Nafaqat men, balkim bugun o'zbek san'ati bilan birga o'zbekning eng yaxshi ovqatlari tayyorlandi, madaniyati va san'atidan tashqari. Va mana shu bizning bayramni ko'rayotgan mana shu yerning xalqi ham juda ham xursand. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bugun umuman bir boshqacha konsert bo'lyapti. Butun tomoshabinlar xursand. Havo sovuq bo'lganiga qaramasdan biz o'zimiz isib turibmiz, yonyapmiz. Rahmat Jenizbek, taassurotlaringiz bilan bo'lishganingiz uchun. Nima deb o'ylaysiz? Dunyo miqyosida o'zbek madaniyati va taomlarini targ'ib qiladigan shunaqa festivallarni o'tkazilishi o'zbek madaniyati uchun qandaydir foyda keltiradimi? Misol qilib oladigan bo'lsak, koreyaliklar o'z madaniyatini hozir butun dunyoga eksport qildi deb ayta olamiz. Mana o'zimni ham yosh qizlarim bor. Butun koreyaliklarning qo'shiqlariga, madaniyatiga, taomlariga, shu qo'shiqlarini ketidan taomlariga ham qiziqish uyg'otib, shu madaniyatni yashab kelishadi, to'g'risi. Bizda ham shunday bir potensial bor deb o'ylaysizmi? Mana bitta misol o'zi, o'tgan yili ham bo'lgan bo'lsa, bu festival bugun ikkinchi marta o'tkazilyapti. Lekin shunaqangi bizda O'zbekistonda, boshqa davlatlarda, mana shu yerda o'zida ham mana shu festival haqida yaxshi iliqgina fikrda odamlar. Bu yil kelgan odamlar keyingi yilni albatta kutishadi. Shuning uchun bu festivaldan maqsad biz madaniyatimizni tanishtirib, biz ovqatlarimizni, eng shirin ovqatlarimizni o'sha har bitta guruchigacha, suvgacha Toshkentdan kelgan. Ozgina bo'lsa ham vatanni his qilsa, mana shu yerdagi tomoshabinlar, o'zimizni vatandoshlar. Bundan tashqari mana shu yerda yurgan shu yerda xalqi bizni ertaga 10 tasi borsa, mayli. 100 ta demay, 10 tasi bor O'zbekiston haqida bilmoqchi bo'lib qiziqsa, bu albatta eng katta yutug'imiz. Chunki bizda turizmni rivojlantirish bo'yicha hozir juda ham katta ishlar olib borilyapti. Nafaqat o'zimizda, balki hozir mana Londonda ham bo'lyapti, Berlinda ham bo'ldi, Amerikada ham bo'ldi. Barcha davlatlarda qatnashib kelyapman. London o'ziga xos uslubda yondashilgan. Bu yerda faqat san'atimiz ko'rsatgan bo'lsak, bu yerda ovqatlarimizni ham ko'rsatyapmiz. Va o'ylaymanki, mana shu hali ham yosh bo'lsa, festival ko'pchilik bilyapti. Shuning uchun bu balkim 1-2 yilda natija bermas. Balkim shu 5-10 yildan keyin albatta musiqa festivalini nafaqat mana shunaqa joy, balki bundan ham kattaroq joyga ko'chishni istab qolardim. Katta rahmat Jenizbek, charchamang. Yana sizni Londonda kutib qolamiz. Albatta muxlislaringiz xursand bo'ladi bundan. Katta rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Jahonda vatansiz shodlik yo'q taxti ravonda vatan balolardan asrovchi panoh. O'zbek madaniyati bilan tanishtiruvchi ko'rgazmalar orasida Bilim O'zbek tili va madaniyati markazi ko'rgazmasi bilan yaqindan tanishdik. Londondagi ko'p millatli katta shaharda o'zbeklar jamiyatining til va madaniyat markazi mavjudligi bizni sevintirdi.
Buyuk Britaniyadagi o'zbek faollarimiz tomonidan tashkil topgan. Lekin ayrim sabablarga ko'ra pandemik paytida yopilib qolgan edik. Endi shu markazimizni yana davom ettirmoqchimiz. Bu markazimiz xayriya sifatida ochilgan. Ya'ni bu yerdagi bolajonlarimiz ko'pchilik katta bo'lmoqda. Endi ularning o'zbekchasi biroz qiyin. Shuning uchun ularni o'zbekcha o'rgatish, o'zbekcha o'zbek tilidan tashqari o'zbek madaniyatini, ma'naviyatini o'rgatmoqchimiz. Chunki har bir kishi o'zini tilini, madaniyatini bilishi kerak. Shuning uchun mana shu ishga qo'l urdik desak ham bo'ladi. Shuning uchun bu markazda o'zbek tilidan tashqari o'zbek pishliqlari, o'zbek musiqa asboblari o'rgatiladi. Hamma madaniyati, ma'naviyatimiz, odobimiz o'rgatiladi. Nafaqat bular aytib o'tgandek, yana ham kengroq qilyapmiz. Bo'lajak studentlarimiz uchun ham har xil klublarni tashkil qilmoqchimiz. Ular universitetga yozish, qanaqa qilib topshirish yo'llarini o'rganishlari mumkin va shu yo'llarni bosib o'tgan o'zimizning hamyurtlarimizni taklif qilib, o'zlarining maslahatlarini berishi mumkin. Va shu bilan birga bolalarimiz dars jarayonida onalarimiz ham zerikib qolmasligi uchun ularga ham har xil ingilizchada coffee morning deyishadi, o'zbekchada bir piyola choy ustida chiroyli suhbatlar amalga oshirmoqchi. Londonning qoq markazida arqon tortish milliy o'yinimiz ham o'ynaldi. Ajab emaski, bunday festivallar sabab O'zbekiston Koreyaga o'xshagan davlatlar singari o'z madaniyatini butun dunyoga eksport qilsa.